Narsa. Yo'q demagin. Hurmatli obunachilar, 29 million so'm savdo bo'lyapti. Mana buqamiz mana. Nemis buqani originali. Xo'p, baraka mana. Qancha bo'ldi aka? 29 million. Hurmatli obunachilar, ketdi mana. O'zimiz mahallaga ketdi. Hammaga assalomu alaykum. Chorva market YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari. Biz bugun Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on chorva mol bozoridamiz, akalar. Bozorimizga yaxshi buqalardan ko'p chiqqan, bularni hammasini ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, bir donadan like tugmalarni bosib, qo'ng'iroqchalarni chalib qo'yinglar. Kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchalarni chalib qo'yinglar, akalar. Biz kirgizib borayotgan videoroliklarni muntazam ravishda birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Inshaalloh katta kichik buqalarni chiroyli ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mana. Zot buqalar juda ham ko'p chiqqan, akalar. Qator-qator bo'lib tursin, ko'ringlar bularni. Inshaalloh ma'lumotlarni beraveramiz. Mana bu yoqda ola qoralari bor. Toy ishqibozlariga bitta toy ham bor, akalar. Bugungi videorolikimiz juda ham qiziq bo'ladi inshaalloh. Oxirigacha ko'rsalaring foydali, chiroyli ma'lumotlar berib o'tamiz. Akalar, mana. Ko'ringlar buqalarni. Joning sog' bo'lsin. Xo'p, hurmatli akalar, sizlardan bitta iltimos, xo'p. Bir maktab qurilishiga akalar open byudjet o'ynalayotgan, o'shani bir nomerlar qo'yib o'tamiz. Ko'ngillilar aloqaga chiqib shu yordam berib yuborsalar, biz juda ham xursand bo'lardik, akalar. Chorva marketdan ko'rdik degan xo'p gaplarni gapirib, inshaalloh bir 4 ta raqam qo'yib qo'yamiz ekranga, akalar. 4 ta raqam qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, o'sha bizning nomimizdan bir maqsalang. Xo'p, pullarni ham beradi, tashlab berishadi Paynet orqali yoki Kilik orqali. Hurmatli obunachilar, ekranda nomerlar bo'ladi. Qiziqqanlar aloqaga chiqib ovoz berishlari mumkin. Xohlasa ma'lumotlar beraveramiz. Boshlar. Aka, savdo bo'ldimi bular? Qancha savdo bo'ldi? Bunisini 24 ga bermadingiz. Nargischi? Nargisni endi 33 deyapmiz. 33 kam bor, a? Bunisini qancha bo'lsa berib yuboramiz, aka? Telefon qilishamiz, gaplashamiz. Gap yo'q. 24 ga berilmadi, akalar, ustida savdo qilsang beradi. Hali yosh narsa, aka. Ikkalasi ham. Hali yosh narsalar, akalar. Qo'ylari ham bor. Biru 20 u yoq bu yoqda, akalar. Nargisi balandroq. Aka, nomerni aytib qo'ying. 90lik 3 0 000 29 29 10. 3 0 29 10. Hurmatli obunachilar. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Juda sho'x ekan bu jonivor. Hozir akalarimizdan bitta ma'lumotlar olib beramiz, hurmatli obunachilar. Mana zot buqa so'raganlarga, avlikol so'raganlarga. Kecha Sardor akamizdan chiqdi-yu avlikollar, akalar. Xuddi shunaqa bo'ladiganlardan mana. Aka, savdo bo'ldimi bular? Yo'q, endi bo'lyapti. Endi qanchadan qanchagacha narx navosi? 26 dan bir joyga quyuq suyug'iga. Kamini ham qilib berasizmi? Gap yo'q. Baland pastchi? 26 dan nech pulgacha? Hammasi bir xil, Pasti bir xil. 26 dan 26 gacha gap yo'q. Nomerni aytib qo'ying, aka. 99lik 99lik 633 633 55 00. 55 00. Bo'ylari qanaqa chiqadi, aka? O'lchaganimiz yo'q. 120 plyus chiqar ekan, mana bular. Mana. Ishqibozlari aloqaga chiqaverasizlar, 26 million so'mdan bir joyda. Mana. Bitta kuchli narsalar ekan lekin. Aka, savdo bo'ldimi bu? Yo'q, endi aka. Qancha narx aytyapsiz? 25 deyapmiz. 25. Kami bor ekan, hurmatli obunachilar. Mana. Rahmat, aka. 25 million kam bor, akalar. Черный пёстрый, zoti bor, yaxshi narsa ekan. Ishqibozlarga nomerini olib beramiz. Aka, nomer beramizmi ishqibozlarga? 90lik. 90lik 556 556 12 51. 12 51, ha? Yo'q, yo'q. Hali yosh narsa ekan, akalar. Hurmatli obunachilar, semiz buqalarimizni bir ko'rsatib qo'yamiz. Qancha savdo bo'ldi, aka, bu? Qancha bo'ldi bu? 27 ga berilmadi. Qancha so'rayapsiz bunga? 35. Akalar, 35 narx so'ralyapti ekan, 27 million so'mga berilmabdi. Mana. Akalar, videoni boshida baraka bo'lgan buqamiz mana. 29 million so'mga baraka bo'ldi mana shu. Mana shu ukamiz oldi. Bu zotkami bu? Zotka. Charchamasmi? Zotka, akalar. Hurmatli obunachilar, mana zot buqalar. Avliko'l, Angus. Mana. Tozalar ekan lekin. Hozir ko'ramiz. Qancha savdo bo'ldi ekan. Kimga qarashli ekan bu? Siznikimi? Yaxshimisiz? Charchamasizmi? Savdo bo'ldimi? Qilyapti. 32 dan nechtasi? Ana ikki. Ikkalasi. Akalar, 32 million so'mdan savdo bo'lyapti ekan. Hali kurak yormagan, ha? Bittasida bor aka, oqida. Oqida bormi? Oqini kuragi bor ekan, akalar. Ikkalasi uzoqcha. Yo'q. Qancha bo'lsa beramiz, 32 dan bermaymiz buni. Aka, uchalasini olsa 30 milliondan berilaveradi. Uchalasini bir joyda bo'lsa, 30 dan. 30 milliondan bir joyda ketaveradi. Yana bo'lmasa. 30 million so'mdan, hurmatli obunachilar, mana shu uchalasi bir joyda bo'lsa 30 million so'mdan. Nomerni bering. 88lik 88lik 664 664 9909. 9909. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar lekin. Dastlabkasi bor, 30 million qo'shilganga sotadi aka. 30 milliondan berilmadi. 30 milliondan demadingizmi hozir? Yo'q, 30 milliondan berilmayapti. Ha, qo'shsa berasiz. Qo'shilsa beramiz. Nima, Dastlabkasi parodasi Hondaymi buni? Paroda. Angus. Angus. Hurmatli obunachilar, 30 ga qo'shilsa berilar ekan. Uchalasi bir joyda. Ozgina anglashilmovchilik bo'ldi. Ko'ringlar lekin. Qola o'ta zo'r. Mana. Dastlabkalari hamma yoq kelishilgan holatda bo'lar ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Bu yoqda savdo bo'lyapti. Bola ham buni 36 million baq o'zi qildi dedi. Bola Qaysi biri savdo bo'lyapti, aka? Qo'shib ketavergandan keyin Mana shu Greyfordmi? bergisi. Ha, targ'il ekan, akalar. Qanchaga chiqdi savdo? 34. 35. Qaysi biri savdo bo'lyapti? Qanchaga chiqdi savdo? 32 yarim. 32,5 million. Hurmatli obunachilar, shved buqamiz mana. So'yganimi, aka? Ha, so'ygani mana shu. So'ygani. Hurmatli obunachilar, bo'ldi. bering endi. Xursandchilik bilan. Mo'mintoy so'rang, shunga. 32 million 700 Chorva market, aka. Yarimga beradi. Hisob bo'shamashdi. Bering endi. Barakami? Ber. Gapimiz Bor baraka ber. Mayli, shundan kelamiz. Ber. Ey, ovola kesma, kesgandan keyin nima? Husanbob ber, uka, o'zi menga o'shanga tushib bo'ldi hozir. Ey, 300 mingni qo'lidan Gapirdim endi. Ozginasi bor ekan, akalar. 27 million 20 32 million 700 qildi, berilmadi. Mana semiz buqalarimiz. Mana bu Greenfordlar kimdan, aka? Sizdanmi, aka? Qanchadan so'radi bozor? Farq so'ray 30, 32, 35 ga to'g'ri so'rayapmiz. Tarozigachi? 60 mingdan. Taroziga 60 mingdan bermadingiz, a? Qanchadan so'rayapsiz taroziga, aka? 63 ming. Gap yo'q. Mana, hurmatli obunachilar, ko'ringlar. Taroziga 63 ming, oyoq begi 30, 32, 35 qilyapmiz. 30 ga turib o'zi. Ha, bunisi 35, bunisi 30 savdo bo'libdi. Hurmatli obunachilar, berilmabdi. Ishqiboziga nomer berib qo'yasizmi, aka? Bozorni bersin. Mana semiz buqalar. Chorva markaz. Mana bu yoqda ham akalar semiz buqalar bo'ladi. O'tib ko'raylik qani. Sizdanmi, tog'a? Qaysi birini savdo qilyapsiz, aka? Qancha bo'ldi? 33,5 million. 33,5 million so'mga berilmayapti mana shu buqamiz. So'ygani qassoblar savdo qilyapti, akalar. Mana. Taroziga 60 dan bermabdi haligi Greenfordlar, hurmatli obunachilar, ko'ringan. Taroziga. Savdo bo'ldimi, aka bu? 28 ga yo'q. 28 million so'mga bermabdi. Qancha narx so'rayapsiz? Egalari qani? 35 kam bor, a? 35 kam bor ekan mana. Sirojdan hojiniki. Joning sog' bo'lsin. Barakasi. Lekin yemga tayyor ekanda buqa. Yemga tayyor. Greenford buqamiz. Savdo bo'ldimi, aka bu? Qancha qilishdi? 29 ga bermadingiz. Qancha narx so'rayapsiz, aka? 35 so'rayapmiz, kam bor. 35 kam bor. Mana kuragi yorganmi, yormaganmi bu? Kuragi yo'q, a? Kuragi yo'q ekan, hurmatli obunachilar, 35 million so'm kam bor. Greenford buqamiz mana. Turuvlaringdan seni. Joning sog' bo'lgur. Ishqiboziga nomer beramizmi? Ayting aka. 94lik 499 499 97 99. 97 99. Aloqaga chiqaverasiz. Aloqaga chiqaverasizlar. 35 kam bor, a? Gap yo'q. O'tib olaylik qani. Hurmatli obunachilar, navbatdagi buqamiz mana. Ishqibozlarga rosa yemga tayyor ekan, akalar. Chiroyli ma'lumotni berib o'tir. Aka, zoti nima buni? Golishtin, ha? Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bo'ylari ham baland. 1.40 chiqadi, aka. 1.40 chiqadi. Qancha savdo qildi, aka buni? 25 savdo qildi, bermadingiz. Qancha narx aytyapsiz? 30 kam bor. 30 kam bor, ha? Yemga tayyordan. Kurak yordimi? Yaqinda yoradi, yosh hali. Endi yoradi, ha? Gap yo'q. Ishqibozlariga nomer bering, aka. 91lik 153 66 86. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar mana. Yemga tayyordan so'raganlarga. Hurmatli obunachilar, toy ishqibozlariga mana. Zoti nima, aka buni? Zotini farqi yo'q deb. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar mana. Biladiganlar bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Ishqibozlariga mana. Bo'ylari necha chiqadi? 1.35. Necha oylik, aka bu? 8 oylik, a? Mana joning sog' bo'lsin. Chiroyli narsa ekan lekin. Oyoqlari ham baquvvat ekan. Akalar, ko'ringlar. Bu narx qancha buni? 14 million. 14 million. Qancha savdo bo'ldi bu? 11 qildi. 14 million kam bor, 11 ga bermadingiz, a? 11 da ustiga yursa berasa, 11 da ustiga yurganiga beradi, akalar. Nomer necha, aka? 90lik 304 23 47. 23 47 mana. Ishqibozlariga. Gavdalari yaxshi ekan lekin, akalar. Olish kerak. Yigitni uyida bitta ot bo'lishi kerak deydi-yu. Mana. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Zurna aka? Aka, bo'g'ozmi bu? Charchamayapsizmi aka? Necha oylik endi bu? 20 kun. Mana, hurmatli obunachilar. Tiniq narsa lekin. Birinchi qorin a? Birinchi qoringa mana bo'g'oz akalar. Suskalari ham zo'r ekan. Toza российский. Joning sog' bo'lgur. Rossiyami? Mana. Rossiyada kelganlarda. Urug'lari ham zo'r ekan. Ha, joning sog' bo'lgur. Bo'ylari 40 chiqadi. Shunaqa 1.40. 1.40, hurmatli obunachilar. Mana. Bozor qancha berdi aka? 40 million. 40 ga bermadingizmi? 40 million so'mga berilmabdi akalar. Qancha so'raymiz bunga? 50 million deyapmiz, kam bor. 50 kami bor a? Kurak yorganmi? Ikki kurak bor. Ikkita kuragi bor birinchi qoringa. Nomerni ayting aka. 94lik 94lik 220 220 71 00. 71 00. 45 pastda ish bitami? Yo'q. Hayam deya qoling endi. Kelishamiz, telefon qilaversin. Kelishtirib berasizlar yo'lida qilib a? Zo'r qilma. Nechtasi beradi endi bular aka? Endi bilmasak endi. 20 ta beradi. Oshib beradi, xudo xohlasa. Inshaalloh. Mana. Toza российский, Rossiyadan kelgan. Mana tutagilar. Rossiyadan привозной kelgan. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Deb bo'lib turing. Tep yubormasin to. Hurmatli obunachilar, davom etamiz. Sigirlardan bir ko'rsatib o'tamiz. Mana, bosini qaranglar. Savdo bo'ldimi aka bu? 50 million qilamiz. 50 ga bermadingizmi? Chorva market aka. Ko'rdik. 50 million so'mga berilmabdi akalar. Mana soskalari. Jonivorni ko'ringlar. O'ta sutchi mol ekan. Ha, kindiklarga qaranglar akalar. Nechinchi qorin aka bu? Birinchi qoringa. Birinchi qoringa yirigidan so'ragan obunachilarimizga mana. Mana bellari. Voy mashalloh. Havas qilganlarning xonadonida kamida ikkita bo'lsin ekan. Aka, qanchaga beramiz buni ishqiboziga? Boza ko'tarishingiz, 50 ga bermabsiz. Qo'shib beramiz. Qo'shsa beramiz, a? Nomer aytib qo'yamizmi aka? 97lik 502 28 17 07 28 07, hurmatli obunachilar. Aloqaga chiqaverasizlar. Navbatdagi hurmatli obunachilar. Bo'g'ozmi bu? Ilhom aka Abdulla? Bo'g'ozmi bu? Necha oylik bu? 6 oylik. 6 oylik bo'g'oz hurmatli akalar mana. Birinchi qoringa. Savdo bo'ldimi? Qancha narxi? 40 kam. 40 million so'm kam bor. Akalar. 6 oylik narsa ekan mana. Ishqibozlarga nomerlarni olib beramiz. Nomerni aytib yuboring qani? Zo'rgani. Zo'rmi? Nomerni ayting. 88lik 88lik 205 205 55 15. 55 15. Hurmatli obunachilar. 6 oylik bo'g'oz ekan, sekin yetiltirib olaman degan akalarimiz uchun mana. 40 million kam bor a? Kami ko'p a? Hurmatli obunachilar, mana buni ko'ringlar, bolani. Tayyor tuqqandan so'ragan akalarimiz uchun mana. Bolani zo'r berib. Aka, bolasi necha oylik? 2 oylik. 2 oylik holatni ko'ringlar, obunachilar. Mana. Ona ham zo'r. Nechinchi qorin aka bu? Ikkinchi qorin, a? Ikkinchi bolasi ekan. Voy mashalloh. Joning sog' bo'lsin. Aka, nechta sut beryapti shu kunda bu? Ertalab bir mahallada 15 ta 16. Ertalabki bir mahalla. 15 ta 15 ta 16 ta kechki paytgacha bola bo'sh yuradi, a? Gap yo'q. Bejizga emas ekanda polvonlik, a? Mana buni ko'ringlar. Havas qilaydigan. Savdo bo'ldimi aka bu? 43 million? 43 million so'mga berilmayapti akalar. Qancha bo'lsa beramiz endi buni? 50 kam bor a? Nomer beramizmi aka? 90lik, 91lik, 131 82 87 hurmatli obunachilar. Aloqaga chiqaveringlar. Bola bitta ajrating aka bu yoqqa. Bola zo'r ekan bola. Va, Orqasidan oldi, orqasidan. Bolasi zo'r ekan. Va. Aka bozoringizni bersin. Xo'sh. Mana akalar. Navbatdagisi. Yangi sog'indan so'raganlar. Aka bolasi nima buni? Bolasi novvos a? Gap yo'q. 15 kunlik bo'pti. Nechinchi qoringa aka bu? Ikkinchisi. Ikkinchisiga mana. Ustagilari. Nechta sut beryapti aka bu? Aka 17-18 ta beryapti, 15 taga beraveraman. 17 ta 18 ta beryapti, 15 taga berilaveradi. Behijolat, xudo xohlasa. Narx qanaqa buni aka? Aka buni 45 deyapti, kam bor. 45? 41,5 savdo qildi aka, berganim yo'q. 45 kam bor, 41,5 ga berilmayapti akalar. Ustiga yurganiga beriladi. Inshaalloh. Nomerni ayting aka. 90lik 161 88 99. Aloqaga chiqaveringlar akalar. Ikkinchisiga ekan mana. Orqalaridan ko'rsatib qo'yay. Mana bu yoqda sigirlar juda ko'p. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar mana buni. O'ta velikandan ekan. Hozir narxini bilamiz. Ishqibozlariga. Sizdanmi aka? Bu bolasi, a? Bolasi nima aka? Xunoji. Mana damda olib yotibdi ekan bolasi. Nechta sut beryapti aka bu? 20 taga beramiz. Birinchisiga 20 ta. Tamom, juda ko'rkam narsa ekan, hurmatli obunachilar. Ostini ham ko'ringlar. Ustagilari ham original. Sigiring bormi desa, mana bor deydigan ekanda, lekin 20 taga behijolat ekan akalar. Mana. Oppoqqinasidan. Aka, qancha so'raymiz endi bunga? 45 million kamini qilib berasiz. Birinchisiga xunojim bola. Sementalga qo'ygansiz shekilli aka. Nomer aytamizmi aka? 94lik 444 444 0810. 0860. Ha, 0860. Uzr. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Chorva market. Salomatmisiz? Chorva market. Navbatdagi hurmatli obunachilar. Nurullo aka, bola nima aka bunda? Bolasi xunojin. Necha kunlik bo'ldi? 10 kunlik. Nechinchi qorin endi bu? Birinchisiga. Mana birinchisiga. Suti sinaldimi aka? Suti 13 ta mana akalar. Mana boladan tashqari 13 ta aka. Mana. Savdo bo'ldimi aka bu? 32,5 savdo qilishdi edi. 32,5 ga bermadingiz. Qancha narx so'raymiz aka? Sal o'tib beramiz, yana kelishib gaplashamiz. Qanchadan o'tib beramiz? 35 pastda bitta. 35 pastda. Mana. Yuvoshliklari zo'rmi? Вообще zo'r yuvoshlik, yeb ichishlari edi. Yebcharlari zo'r, yuvoshliklari zo'r. Nomerni ayting aka. 99lik. 99lik 159 33 359 33 42 akalar. Aloqaga chiqaveringlar. Chorva market aka. Hurmatli obunachilar, mana xunojlar ko'rsatamiz endi. To'da-to'da qilib chiqdi mana shu akalarimiz. Qimmat mol qilishda mana shu yigit. Yo'q a? Alhamdulillah, buni tomoni bir qo'lni ko'rsatib yuborman. Mana mana. Mana. Ammo yaxshi mollar Ilhom akamiz. aytib qo'yaganman. Savdo bo'lyapti shekilli aka bir joyda. Hammasi. Shu suvda bo'lyapti. Uchtasi. Mana uchi. Mana o'lchov. Ha, arqonda turmaganlar, a? Arqonda turgan. Bo'sh, Arqonda turganlar bo'sh suvda turgan. bo'ldi bular. Bular qancha bo'ldi, aka? 43 bo'ldi. Sotildimi? Baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi. O'zingiz oldi, qo'shningiz oldi. Kim? Baxtiyor oldi. Yo'q, a? Olim aka. Hurmatli obunachilar, 43 million so'mga baraka bo'libdi mana shu ikkalasi. Xunoji na bular, a? Bular xunojim mana. Savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyaptimi? Ilhom aka? Assalomu alaykum. Jamol aka? Assalomu alaykum. Bahrom aka, qalaysiz? Qanchadan narx etdilar? 26 million narx etdik. Aha. Hozir 3 ta qoldi. Uchta qoldi. Nechta olib chiqadilar, uchta qoldi? Jamol. 7 ta. Gap yo'q. Mana 19 dan so'rayapti ekan. Qochishga tayyor, hurmatli obunachilar, qochishga tayyor bular. Hurmatli obunachilar, mana bu uchalasi ham baraka bo'lib ketdi mana. Akalar. Hammasi bir joyda bo'ldimi? Bo'lib ketdi. Uchalasi qancha bo'ldi? Bu beshanasi ham 21 milliondan hisob bo'lib ketdi-da hozir. Yo'q. 20 million 300. Mana bu ikkalasi 40 41 million 500 ming bo'pti. 41 million 500 ming. Aha. Uchalasini gapiring, uchalasi qancha bo'ldi shunda? Uchalasi 200 kam 20 milliondan bo'ldi. 200 kam 20 million. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar. Asilbek endi bu katakanlarimizdan hozircha tugadi. Aha. Lekin 10 dona bundan kichikroq qochishga tayyor bir 2 oylarda qochadigan buzoqlarimizdan bor. Maydalardan, ha? Ha, men kichkina Endi 2 oy, 2 oy, 3 oy shunaqada qochishga tayyor bo'ladi. ha? Yozda qochadiganlardan bor. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar. Elyor akamiz bilasizlar, nomeringizni aytib qo'ying. Nomeri 93lik. 93lik 644 644 3104. 3104. 10 tasi bir joyda qanchadan qilib beramiz? 10 tasi bir joyda 16 million 200 ming so'mdan beraveraman. Serios. Lekin yaxshi mollar. Aha. Mana akalar. Bular ham o'sha Rossiyadan kelgan, ha bular? Rossiyadan kelgan, ha? Rossiyadan kelgan cho'rlik kuchlar. Cho'rni ko'rsin. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, mana bu narsa mana 17 million so'm bo'ldi. Joning sog' bo'lsin. Gibridni ko'ringlar akalar. Buni nima qilamiz? Sigir qilamizmi aka? Gap yo'q. Che torting qani? 17 million so'm. Akalar nima deysizlar? Arzonmi, qimmatmi? Mana tutaklari ham zo'r ekan. Mana akalar. Savdo bo'ldimi aka bu? Qancha bo'ldi? 23 ga bermayapsiz. 17 ham. Uzr. Qancha narx so'rayapsiz bunga? Qancha narx so'rayapsiz? 25 so'rayapti. 25. Joning sog' bo'l. Kuragi yo'q hali. Bo'ylari baland akalar. Bo'ylari baland. Ishqibozga nomer berib qo'yaylik. 90lik. 90lik 587 587 12 12 08 39 12 39. 12 39. 25 kam bor, 23 ga bermayapti akalar. Qo'yga tayyor. Bo'ybastlari ham bor, yirik narsa. Mana. Navbatdagilar. Navbatdagilar. Bir juft sigir qilaman deganlar. Mana ostlari. Mana. Savdo bo'ldimi aka bular? 35 ga bermadingiz jupini, ha? Qancha narx so'rayapsiz aka bunga? 40 million aka. 40 million. Kami bor, ha? Bu Purvozdan kelganmi Rossiyadan yo chetdan chiqqanmi? Bu shitlarni mol aka. Chetdan chiqqan, ha? Chetdan chiqqan ekan. Shitdan olsa ham. Gap yo'q. 35 ustiga yursa berasiz endi, ha? Nomerni ayting aka. Aka men atlas. Aka nomerni aytib yuboring. 90lik 107 307 42 97. 42 97. Aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Bir juft qilib Xunoji olaman deganlarga tavsiya qilamiz. Mol zo'ri. Akalar sotilgan variantlar. Qancha bo'pti aka? Qaytdimi? Qanchaga bordi? 27 ga boribdi, bermabdi akalar. Sigir qancha bo'pti aka? 21 million so'm. Sigirimiz. Hurmatli obunachilar, sotilgan variantlar. Qancha bo'pti aka? 13,5 bo'pti mana shu. Gap yo'q. Ozgina akalar sotilgan variantlarni ko'rsatamiz, keyin yakunlaymiz. Xudo bozor yaxshi bo'ldi bugun. Qancha bo'pti aka bu bo'g'oz? 32. 32 million so'm. Zo'r bo'pti lekin. Qancha bo'pti aka? Qaytdi. Qaytyaptimi bu? Qancha bo'ldi hozir? 11,5. Bu katta buqa ketib qoldi. 11,5 ga sotilib toy akalar. Qancha bo'ldi aka sigir? Qancha? 18,5. 18,5 bo'ldi. Xunojon qancha bo'ldi ota? Xo'p, hurmatli obunachilar. Davom etamiz. Buqalarimiz chiqmayapti. Qancha bo'ldi aka? 9 8,5 aka. Bunari 9 bu 9 ga 8,5 hurmatli obunachilar. O'zimizning местный paroda buqalar, buqachalar. Bozor oxirladi mana. Qanchadan bo'ldi aka? Sotilmadi. Qaytdi? Qaytibdi. O mana katta buqalar chiqyapti. Aka, semizlar qanchadan bo'ldi? Ikkovi 59 million. Ikkalasi 59 million. Gap yo'q. Mana ketdi. Boqqanga rahmat-da. Anchalik quvib olish ham oson emas. Obunachilar mol olaversin, narxlar o'ta oshyapti. Aha. Ogohdan foyda qilyapti. Ogohdan foyda. Unaqa qilmaydi. Odamlar shunga aylangan. Hurmatli obunachilar, hamma chorvasiga Alloh baraka bersin, salomat bo'linglar. Open budjetga ovoz beringlar. Inshaalloh maktablarimiz mana Mana shu nomerga telefon qilaveradi. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin, salomat bo'linglar. Akalar, bozor yakunladi. Qancha bo'ldi tog'a? 16,5. Qo'chqorlar ha? Mana bular 9,5 ga berilmabdi jupi. Buni zoti nima ekan? Zot. Qancha savdo qilib qo'ydingiz? 48. 48. Qaysi biri? Hurmatli obunachilar, salomat bo'linglar. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Yakunlaymiz.